Dünyada 6 jonzot bor ki, Hazreti Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ularni öldürüşünü man qilganlar. Hazreti Rasulullah Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem quyidagi sabablarga ko'ra asalari, chumoli, qurbaqa, chumchuq, xudxud va qaldirg'ochni o'ldirishni man qilganlar. Asalari. Asalari shunday jonzot ekanki, faqat halol yeb halol qaytarar ekan. Shuning evaziga Xudovand asalarini shunchalik mo'tabar deb bilar ekanki, bunday izzat insu jinda hatto yo'q ekan. Chumoli. Chumolining Alloh huzuridagi izzat e'tibori shunda ekanki, Hazrati Sulaymon ibn Davud alayhissalom zamonlarida kuchli qirg'oqchilik dunyoga hukmron bo'lganida, odamlar ibodat qilib Allohdan yomg'ir so'ragan paytlarida Hazrati Sulaymon payg'ambar alayhissalomning ko'zlari bir chumoliga tushgan ekan. Sulaymon alayhissalom ikki oyoqda tik va ikki qo'lini osmonga baland ko'targan holda turgan chumolining so'zlariga quloq tutsalar, u Parvardigorga shunday arz qilarmish. Ey Xudo, biz ham sen yaratgan boshqa mahluqotlar singari mahluqlaringdanmiz. Biz ham ular kabi sening fazlu karamingdan noumid emasmiz. Bizlarni o'z rizqu ro'zingdan uzoqlashtirma. Bemuruvvat insonlarning gunohlari tufayli bizlarni jazolamagin. Qurbaqa. Ibrohim alayhissalomni Namrud podshohi olovda yoqish uchun tashlagan paytda insonlar va boshqa jonzotlar Xudodan so'rashdan boshqa ish qilmay turganlarida qurbaqa suv yutib, olovni o'chirish uchun olovga kirib tanasining 4dan 1 qismini kuydirib olib, olovga suv sepgan ekan. Xudxud. Xudxud Sulaymon alayhissalomga Balqis mamlakatiga borish uchun yo'l ko'rsatgan ekan. Chumchuq. Odam alayhissalomga Sarondob yurtidan Jidda shahriga kelishlari uchun g'amxo'rlik qilib yo'l ko'rsatgan ekan. Qaldirg'och. Osmonda charx urib parvoz qilganligining sababi insonlarning bir-birlariga istam ko'rsatganliklari uchun g'am chekarkan va u to'xtovsiz ibodatda bo'lganligi uchun u ovoz chiqargan paytda vala zolin degan jumla eshitilar ekan. Hurmatli tomoshabin, agarda videorolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.